o'tkazmang. Eshiting oxirigacha. İnsonlar ichidan do'st qidirmang. Ota-onadan boshqasi sizga do'st bo'la olmaydi. Siringizni aytishingiz kerak bo'lgan insonlar ota-ona. Agar ayta olsangiz. Boshingizga bir kulfat tushsa, qiyinchilik kelsa, sizdan ko'ra ko'p qiynaladigan zot ota-ona. İnsonlarga do'stman deganiga siringizni oshkor qilib, o'zingizga dushman tayyorlamang kelajakda. Do'stingman degan insonlar ichingizga kirib, maqsadi nima ekanligini bila olmaysiz. Vaqt soati keladi, o'sha insonlar ichidan dushmaningiz kelib chiqadi. Orqangizdan pichoq uradigan insonlar, yon atrofingizda yurgan insonlar ichidan kelib chiqadi. Hammaga ham o'zingizdek ishonmang. O'zingizga ishonganchalik birovga ishonib, siringizni oshkor qilmangki, o'zingizga zarba beradi o'sha narsa bilan.